Hoy, assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, yangi kirib kelgan, endi obuna bo'laman deb turgan mehmonlari va ashaddiy tinglovchilari. Sizlar bilan yana doktor Ishchanov. Oddiy xalqning orasidagi muammoli tibbiy vaziyatlarga yechim topishga ozgina bo'lsa ham sizlarga tibbiy maslahatlarni berib kelmoqdaman. Shundan ekan, bugungi maslahatimiz ham sizlarga yoqadi degan umiddaman. Buyraklarni uy sharoitida ish faoliyatini yaxshilash, buyrakni o'zini tozalash va buyrakka organizmni tozalashda yordam beruvchi Ibn Sino bobomiz taklif qilgan, ammo esdan chiqib qolgan damlama qaynatmalar, xullas tabiiy usullari va qo'shimcha tibbiy usullarini aytib gapirib bermoqchiman. Bo'lmasam ma'lumot berishimizni boshladik. Ozgina buyraklarni ish faoliyatiga tushuncha berib o'tadigan bo'lsam, har 3-5 daqiqani ichida sizda organizmingizda bor bo'lgan barcha qonni o'zidan ichidan aylantirib, filtrdan o'tkazib tozalab beradi. Zaharli moddalar, toksinlar, chiqindilar hammasini qondan ajratib olib, siydik orqali tanadan tashqariga chiqarib yuboradi. Xuddi kanalizatsiyani suv quvuriga o'xshagan. Bir sutkada kamida har bir buyraklaringiz 100 litr qonni aylantiradi. Bu degani o'zingizda bor bo'lgan 5 litr qon bo'ladigan bo'lsa, mana shu 5 litr qonni aylantirib, tozalab turaveradi. Chunki havodan, ovqatlardan, suvdan sizning organizmingizga doimiy ravishda yegan, iste'mol qilgan mahsulotlaringizdan zaharli moddalar organizmga kirib turadi. Bularni esa o'z o'rnida jigarga qo'shimcha ravishda qonni o'zini chiroyli qilib tozalab turishga buyraklar katta hissasini qo'shadi. Bugun aytib beradigan maslahatlar mana shu buyraklaringizni o'zini tozalab turishga, ish faoliyatini yaxshilab, buyraklaringiz o'zini o'zi o'nglab olishga yordam beradigan, turtki bo'ladigan ma'lumotlar bo'ladi. Aytaylik, uy sharoitida o'zingiz uyda chang yutgich bo'ladigan bo'lsa, pilisos. Mana shu chang yutgichni har 2 oydan, 1 oydan, 3 oydan ichini ochib, yaxshilab tozalab yuvib turmasangiz, chang yutgichingizni ish faoliyati yomonlashib ketadi. U bu joyi tiqilib qoladi, chang bo'lib qoladi, kir bo'lib qoladi. Aynan odam organizmidagi buyraklar ham, nafaqat buyraklar, deyarli barcha a'zolariga qo'shimcha kuch bo'ladigan mahsulotlar ularni o'zini o'zi o'nglab olishiga yordam berish kerak. Shunday ekan, har 6 oydan bugungi aytadigan damlama yu qaynatmalarni iste'mol qilib tursangiz, buyraklaringizni tozalab turgan bo'lasiz. Buyraklarni kasallanishiga olib keladigan bir nechta asosiy omillar bor. Bular qanday omillar? Birinchi navbatda buyrak va siydik yo'llarida tosh hosil bo'lishiga turtki bo'ladigan omil bu siymasdan siydik qopini ayrim bir vaziyatlarni sabab qilib to'ldirib tutib yurish. Masalan, aytaylik, taksida Toshkentdan qaysidir viloyatga yo'lga chiqdingiz yoki viloyatdan chet elga taksida, yo'l mashinada yo'lga chiqdingiz, hamma birdaniga bir ovozdan tushib shamollab kelaylik deb aytganicha kutib o'tiradigan bo'lsangiz va sizni bu o'rinda siygingiz qistab turadigan bo'lsa, quvog'ingiz to'lib mana shuni yarim soatdan ko'p ushlab turadigan bo'lsangiz, o'sha quvoqda va buyraklarda dimlanish hosil bo'ladi. Siydikdan chiqib ketishi kerak bo'lgan kristallar, keraksiz mineral moddalar cho'kma hosil qilib, u yerda tuz, qum shakllanishiga sabab bo'ladi va ular bir-biri bilan yillar davomida birikib tosh hosil bo'ladi. Ikkinchi sababi barcha turdagi spirtli ichimliklar va rangli ichimliklarni, kimyoviy ichimliklarni iste'mol qilish. Baklashka yoki butilkalarga solinib, bozorlarda, do'konlarda sotadi. Siz chanqoqni qoldirish uchun ichadigan mana shu barcha mahsulotning ichidagi rang beruvchi kristallar, rang beruvchi har bir kimyoviy kukunlar, aromatizatorlar, ta'm beruvchi moddalar hammasi buyraklarda filtrdan o'tmasdan ushlanib qoladi. O'z o'rnida u ichgan chanqoq qoldiruvchi suyuqligingizni suyuq qismi suv o'tadi sizga, lekin yillar davomida siz kola, fanta, energetik yoki qandaydir soklarni iste'mol qilib yurasiz. Ulardagi rang beruvchi va yuqorida aytib o'tgan hammasiga qo'shiladi. Bu hayot. Sotuvdagi narsalarning barcha tarkibida biznes uchun kimyoviy moddalar bo'ladi. Demak,
eng asosiy buyraklarni ishdan chiqishiga sabab bo'ladigan ushbu rangli ichimliklarning barcha turlari. Keyingi omil, kuniga inson 2 litrdan kam suv iste'mol qiladigan bo'lsa, o'rta hisobdan aytganda, normada har bir tana vazningizga 24 soat ichida har bir kilogrammga ichadigan suyuqligingiz 30-40 millilitr bo'lishi kerak. Kasal bo'lmagan paytlarda buyrakni faoliyatini yaxshilab turish uchun, qonni ivichanligini yumshoq qilishingiz uchun siz har bir kilo vazningizga 30-40 millilitrda, aytaylik 100 kilogramm odam qancha? 3 litr suv ichish kerak. 50 kilogrammlik ayol yoki erkak yoki yosh bola mana shu 50 ni 30 ga ko'paytiradigan bo'lsa, qancha chiqadi? 1,5 litr chiqadi. 1,5 litr. Demak, tana vazningizdan kelib chiqqan holda suvni normadan kam iste'mol qiladigan bo'lsangiz, albatta qon quyuqlashib, filtr jarayonida buyraklarda o'zgarishlar yuzaga keladi. Natijada cho'kma hosil bo'lib, buyrak filtrdan va tozalashdan birmuncha oqsab qiynaladi. Shuni oqibatida buyrakning o'zi ham yallig'lanadi. Qancha ko'p suyuqlik iste'mol qilsangiz, shunchalik o'zingizga yaxshi. Lekin normadan 2 barobardan oshmasligi kerak. Normada tana vazniga 30 millilitr aytildimi, 60 dan katta bo'lib ketmasligi kerak millilitr ichgan taqdiringizda. Keyingi o'rinda sho'r mahsulotlar va muzdek mahsulotlar buyraklarni tez zararlanishiga olib keladi. Keyingi sabab buyraklarda o'zgarish, kasalliklar olib kelishiga semizlik. Semiz odamlarning buyraklari atroflari yog' qoplaydi. Bellari yog' qoplab turadi-ku, mana shunaqa ushlaydigan bu. Bu yog' to'qimalarining orasidan buyraklarga yetib borish kerak bo'lgan mayda qon tomirlari atrofidan yog' bo'g'ib toraytiradi. Natijada qon aylanish buziladi. Buyrakning ish faoliyati yaxshi turish uchun iloji boricha unda normadan ortiqcha yog' hosil bo'lmasligi kerak. Buyraklar, jigar, yurak yog' qoplaydigan bo'lsa, inson salomatligi tobora og'irlashib boraveradi. Buning uchun muntazam ravishda sport, harakatchanlik va sog'lom ovqat, sog'lom turmush tarziga katta rioya qilishingiz kerak. Chunki sizni sog'lig'ingiz asosan o'zingizga birinchi navbatda kerak. O'zingizni sog'lig'ingizni birinchi navbatda o'zingiz zararlisiz. Shuni o'nglab oling. Bundan tashqari ikkinchi o'rinda oilangizga, bola chaqangizga, ayolingizga, turmush o'rtog'ingizga, ota-onangizga sizni sog'lig'ingiz kerak. Dunyoga jamiyat tarafidan tepadan samolyotdan qaraydigan bo'lsak, o'z oilangiz bilan birgalikda o'zingizni sog'lig'ingizga katta kurashadigan bo'lsangiz, bu hayotda chiroyli yashab uzoq umr ko'rishingiz mumkin. Lekin boyaga aytganimdek, samolyotdan pastga qaraganingizda siz ham boshqalar ham deyarli yer uchun, yer yuzi bu hayot uchun unchalik o'rin egallamaydi. Har kim o'zini sog'lig'iga mustaqil ravishda qattiq qayg'urish kerak. Bu hayotda yashab qolish oson emas. Tarixiy katta nom qoldirgan olimlar, tibbiyotga aloqador Gippokrat, Galen, arab olimlari yashash muhiti qanchalik klimakterik tarafdan inson organizmiga yomon ta'sirlari ko'p bo'ladigan bo'lsa, birinchi navbatda buyrak tosh kasalliklarini olib kelishini ta'kidlab, tarixni o'ziga muhrlab ketgan. Oddiy qilib aytganda, hududingizda qanchalik sho'rloqlar, qanchalik tuzli hududlar ko'p bo'ladigan bo'lsa, sizni organizmingizda birinchi navbatda aziyat chekadigan a'zoyingiz bu buyraklaringiz bo'ladi. Shu sababdan ham O'zbekiston hududida buyrak tosh kasalliklari bilan birinchi o'rinda turadigan aholi bu Qoraqalpoq hamda Xorazm. Ularga boshqa hududlarga qaraganda ta'sir buyraklariga ko'proq yomon ta'sirlar borligidan mana shu kasalliklar ularda ko'proq uchraydi. Mayli bo'lmasam qaysidan boshli? Tabiiy usullaridan gapirishni boshlaymi buyrakka malham bo'ladigan damlama qaynatmalarni? Albatta Ibn Sinoni aytib o'tgan usullarini yoki dorilarni o'zini, tibbiy usullarini aytib berishni boshlayman. Ko'pchiligingiz mana tabiiy usullarni ma'qul ko'rasiz. Demak, tibbiyotda isbotdan o'tib Ibn Sino kitoblarida yozilib qoldirilgan buyraklarni yaxshilashga qaratilgan bir muncha tabiiy dorivor o'simliklardan damlama qaynatmalar qandaylaridan foydalanish kerak?
Shularni aytib berishni boshladim. Birinchi o'simlikdan foydalanib, undan qaynatma, damlamalar ichib yurish foydali taraflari, xususiyatlari shundayki, buyrakni muntazam ravishda tozalab turish, buyrakdagi qon tuzlarni buyrakdan haydab chiqarish, bundan tashqari buyrakdagi og'riqlarni yo'qotish va tez siydirib organizmni, qonni tozalab turishda yordam beradigan o'simlik bu dalachoy o'simligi deb aytiladi. Dalachoy o'simligi rus tilida обыкновенный zverobой. Unutmang, bu o'simlik ham juda ham yaxshi organizmda, ayniqsa buyraklarda tozalash ishlarini olib boruvchi tabiiy o'simlik hisoblanadi. Aptekaga, dorixonaga borib, обыкновенный zverobой yoki dalachoy damlamasidan berib boring desangiz, bitta qadoqda paketchada tozalangan shaklini sizga berib boradi. Paketchaga solinmagan o'simlikni quritilgan shaklini xuddi zavarkaga o'xshashini topadigan bo'lsangiz, og'zi yopiladigan idishga, aytaylik choynakka bir oshiq mana shu maydalangan o'simlikdan solib, ustidan 200 ml qaynagan suv solasiz. Qaynagan suvni 10 daqiqa tindirib qo'yib, dokadan o'tkazib, mana shu suvini kun davomida 200 ml ni och qoringa 2 osh qoshiqdan ichasiz. Yoki bo'lmasa, mana shu dalachoyni, обыкновенный zverobойni tayyorlashning ikkinchi usuli. Og'zi yopiladigan idishga bitta mana shu qoshiq, osh qoshiqni to'ldirib, zavarkasidan, dalachoyi kukunidan solasizda 10 daqiqa qaynatasiz. Sovugach, iliq shaklda uni dokadan filtrlab, tozalab o'tkazasiz. Bizga suv kerak. Qaynatganda barcha foydali xususiyatlari suvga o'tgan bo'ladi. Mana shu suvini kuniga 5-4 mahal och qoringa 2 osh qoshiqdan ichasiz. Ichish muddati 1 oyda 10 kun, jami 3 oy. Har oy 10 kun ichasiz. Bo'ldi. Jami 3 oy ichsangiz, 1 yilga mana shu damlamani ichishingiz yetarli hisoblanadi. Ikkinchi damlama o'simlik xvosh полевой, 40 bo'g'im o'simligidan tayyorlanadigan, paketchada, dorixonalarda xvosh полевой deb yozilgan damlama. Yoki mana shu tabobat olami bilan, biznes bilan shug'ullanadigan maxsus odamlardan tayyorini tozalangan o'simlikni quritilganini sotib olsangiz bo'ladi. 40 bo'g'im xvosh полевой. Bu o'simlik ichilganda sizni buyraklaringizni qum va tuzlardan tozalashda yordam beradi. Buyraklarda siydik ushlab qolinmasligiga va qovuqdan tezroq siydik chiqib ketishiga yordam beradi. Xususan, ayrim infeksiya mikroblarini o'ldirishga ham yordam beradi. Bundan tashqari yallig'lanishga qarshi xususiyati bor va og'riq qoldiruvchi xususiyatga ham ega. Ko'pincha yurak-qon tomir kasalliklari, buyrak kasalliklari tufayli tanasida shish bor bo'lgan bemorlarni mana shu shishlarini, oyoqlarda, yuzdagi shishlarni ketkazish uchun organizmdan ortiqcha bo'lgan suvlarni haydab chiqarishga mana shu damlamalardan foydalanish, bu xvosh полевой o'simligidan tayyorlangan damlamani ichib iste'mol qilib turish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Keyingi damlama, yozib oling, ro'yon o'simligidan. Ruschasi Marina Krasilnaya. O, Marinaxon Krasilnaya. Bitta raqs tushib bering, disku. Ro'yon o'simligidan damlamasi dorixonalarda ko'pincha Marina Krasilnaya deb yozilib turadi. Nima uchun kerak? Ko'pincha mayda-mayda bo'lgan toshlarni katta bo'lib ketmasligi uchun va ularni 2-3 oy davomida maydalab buyraklardan chiqarib yuborish uchun. Qanaqa qilib tayyorlanadi? Agar paketcha shaklda bo'ladigan bo'lsa, qo'llanmasini o'qib ko'rib foydalansangiz bo'ladi. Agar siz quritilgan zavarkasini topadigan bo'lsangiz, 300 ml idishga, sig'imli temir idishga 200 ml suvni solib, 1 choy qoshiq to'ldirib mana shu damlamadan soling. Ro'yon o'simligini quritilganida. Ustini yopib, o'rab, oddiy iliq suvga solib qo'yasiz. Qaynab iligan suvga 8 soat qo'yasiz. 8 soatdan keyin yana marli bilan filtrlaysiz. Bu safar suvini to'kib tashab, marlidagi yumshagan o'simlikni, quritilganini, yumshaganini
Bitta idishga bo'shatasizda, uni ustidan 100 ml qaynoq suvni solasiz. 10 daqiqa tindirib qo'yib, ertalab kechqurun och qoringa iste'mol qilasiz. Suvini ichasiz. Bir oyda 10 kun, jami 3 oy. Ikkinchi oy yana 10 kun, uchinchi oy yana 10 kun. Buyraklardagi mayda tosh, qum va tuzlarni ketiga tepib yuboradigan o'simlik hisoblanadi. Keyingi damlama oshqovoq tuxumidan. Ibn Sino kitobida yozilib qoldirilgan usul buyraklarni yallig'lanishdan, buyraklarni tuzlardan tozalash uchun qo'l keladigan damlama 100 mg, ya'ni yarim piyola oshqovoq tuxumini 1 litr suvda yaxshilab qaynatasiz. Oshqovoqni qaynatishdan oldin mayda-mayda qilib ezib olganingiz ma'qul. Ichi ochilishi kerak-ku. Ichini ochib olish uchun tuxumchalarni bitta idishga, marligami nimagadir o'rab, ustidan toza bir qattiq jism bilan ursangiz maydalanadi. Jam maydalash shart emas, yorilsa bo'ldi. 1 litr suvga solib, yaxshilab bitta qaynatasiz. Bitta piqir qilganidan gazdan olasiz. 20 daqiqa tindirib qo'yasiz. Iliq shaklga kelganidan keyin bitta aralashtirib olib, buni ham filtrlab marli bilan olasiz. Tuxumi kerak emas, buni suvi kerak. Kuniga 3 mahal och qoringa 1 stakandan ichasiz. 1 oyda 1 hafta davomida to'xtovsiz ichasiz. Keyin dam, ikkinchi oy yana 1 hafta, uchinchi oy yana 1 hafta. Buyraklarni yaltillatadi. 5-mahsulot chilonjida. Chilonjida, ornobjida deydi. Juda ham yaxshi mahsulot. Xususan Ibn Sino Avicina bobomizni stolini ustida doim turadigan mahsulotlardan biri hisoblangan. Yonboshlashib yeb yotgan. Mana shu chilonjidani o'zidan 5-6 ta donasini bitta maydalab olib, 1 stakan suvga yoki bitta choynakka damlab, yarim soat tindirib qo'yib, keyin shirillatib, mana shu chilonjidadan chiqqan mazali suvini iste'mol qiladigan bo'lsangiz, buyragingizni ham, yurak qon tomir tizimini ham tozalashda, detoks qilishda anchagina foyda beradi. Iste'mol qilib turish ham oshqozon ichak tizimida ich qotishlar bo'lmasligiga yordam beradi. Chilonjida haqida gap ketmoqda. Albatta, suvga ivitgan holda. Keyin barcha tabobat olamida buyraklarni qo'llab-quvvatlab turish uchun, uni ish faoliyatini mustahkamlab turish uchun deyarli haftada 1-2 marotaba ovqat ratsioningizda petrushka o'simligi bo'lishi kerak. Ko'kat sotuvchi opalar oldiga borib, svejisidan 3 ta bog' olib, mana shu bir kunning ichida haftada 2 marotaba iste'mol qilsangiz, nur ustiga alo nur bo'ladi. Butun oila a'zolaringizni buyrak tosh kasalliklaridan saqlab turishda petrushka ko'kati rosa qo'l keladi. Yuqorida aytib o'tgan Ibn Sino bobomizning kitobida yozilgan barcha damlamalarni qabul qilgan paytingizda, xohlagan bittasini kurs qilib, men aytganday qabul qiladigan bo'lsangiz, ularga qo'shimcha kuniga 20 daqiqa kamida skakalka sport sakrashingizga to'g'ri keladi. Jismoniy ravishda sizdan erigan tuzlar, toshlarni organizmdan haydab chiqarib yuborishga aynan skakalka sakrash kerakligini unutmang. Dori ichayotgan dorivor malhamlaringiz 1 oy ichida sizda tuzlarni, buyraklarni devorlaridan ajratadi, toshlarni ajratadi. Keyin uni haydab chiqarib tashlash kerak-ku. Shuning uchun ham hozirgi aytgan sportni boshlab olishingiz kerak. Damlama qabul qilgan kuningizdan boshlab. Agar yoz fasllari bo'ladigan bo'lsa, siz bilgan usullar buyraklarni tozalashda makkajo'xori popugi ham qo'l keladi, tarvuzdan foydalanish ham qo'l keladi. Haftada 1 marotaba bo'lsa ham tabiiy sharbatlarni tayyorlab, ovishi deydi-ku. O'zbekchasi nima edi? Kommentariyaga yozib qoldiring. Ovishi degan so'zni tarjimasi. Esimga tushira olmay qoldim. Bodring, pomidor, sabzi tabiiy sokovijmalkadan chiqarib olinadigan soklari, sharbatlari buyraklaringizga ajoyib tozalovchi xususiyat bilan ta'sir qiladi. Ana endi tibbiy usullarida buyraklarni poddeshka qilib turish. Esingizdan chiqmasin, voyaga yetgan barcha aholi
o'g'il qiz, yosh qari, ayol erkak yiliga bir marotaba buyraklarini ultratovush tekshiruvidan o'tkazib turish kerak. O'ziga ichib turishingiz kerak. O'zicha sizni yaxshilab ko'rib berishiga qat'iy qarab e'tibor berib turingda. Yolg'ondan ham tekshirib yozib deb ruchkada natijani yozib berib pulni olib qoladigan bo'lsa, yo'ding. Natijani kompyuter qog'oziga chiqarib berasiz, yaxshilab tekshirasiz deb talab qilingda. Hojiboy aytadi-ku, savdolashmagani loh deb aytadi deb. Hozir meditsina ham shunaqa bo'lib qoldi. Savdolashib o'zingizni sog'lig'ingizga ozgina tortishmasangiz, siz ham ayrim qora qarg'alar, oq xalat kiyadigan qora qarg'alar. Hozir videoni ko'rmasdan dizlayk bosib qo'ygan qora qarg'alarga gap ketyapti. Mana shunaqa odamlar sizni loh qilib pulingizni olishga harakat qiladi. Ularni tuzatib odam qilib bo'lmaydi endi. Faqat ular bilan qat'iyan bilim tomonlama tortishib, o'z haq-huquqingizni talab qilasiz. Shunda yengasiz. Ikkinchi kerak bo'ladigan tekshiruv har yili bir marotaba siydikni bak-passiv analizini topshirib turishingiz kerak. Oddiy analiz emas. Hamma narsaga qon siydik topshir deydigan vrachlarga o'xshab. Bu safar buyraklarni ichida infeksiya bor yoki yo'qligini bilishga qaratilgan чувствительность analizini topshiriladi. Bu 7 kunda chiqadigan, kamida 5 kunda chiqadigan analizdan bir turi. Siydikda bakteriya, mikrob infeksiyalari bormi yoki yo'qmi bilish uchun maxsus muhitga siydikni ekib, u yerda mikrob rivojlantirishga qaratilgan sharoit yaratiladi. Agar mikroblar bo'ladigan bo'lsa, ular rivojlanadi. Rivojlangan kolonnasiga qarab, kitobdagi infeksiyalar bilan solishtirilib, mana shunday mikrob bor ekan deb shunga qarshi davolanish choralarini qo'llashingizga to'g'ri keladi. Bunda endi antibiotik qo'llashga to'g'ri keladi, chunki mikrob, bakteriya bo'lgan joyda nima bo'ladi? Infeksion yallig'lanish. Bunga albatta antibiotik qo'llanish kerak. Qanaqa antibiotik? Bu albatta yuqorida aytgan чувствительность analizida qaysi antibiotikni tomizganda o'sha mikroblar o'lib qoladigan bo'lsa, deb mana shu antibiotik plus qo'yilgan bo'ladi чувствительность sizga. O'sha yozilgan antibiotikni dorixonadan olib iste'mol qilasiz, bo'ldi. Yoshingiz 40 dan o'tdimi? Yozda ham, qishda ham iloji boricha oyog'ingizdan mahsini tushirmang. Chunki oyoq muzdak yuradigan bo'lsa, oyoqlar sovuq yuradigan bo'lsa, buyraklaringiz aziyat chekadi. Demak, oyoqlar va ayniqsa quviq, sistit, prostatit, pilonefrit kasalliklariga uchramasligingiz uchun buyrakni issiq tutishingiz kerak. Belni o'rab yuradigan maxsus bandajlarni kiyib yurishingiz kerak. Bundan tashqari oyoqni mustahkam issiq tutishi uchun maxsus tabiiy yunglardan naskilarni kiyib yurishingiz kerak. To'qima, echki yoki tuya yungidan kiyiladiganlar borib, issiq oyoqni tutadigan naskilar kiyilishi kerakligini unutmasligingiz kerakligini men eslatib o'tdim. Ana endi tibbiy dorilardan bittasini men sizga aytaman. Bu dorini oldin ruscha xususiyatini sizga o'qib beraman. Tarkibida limon kislotasi, gidrokarbonat kaliy, natriy sitrat moddalari bor. Tabletka shaklida chiqadi. O'zingizning hududingizda mana shu men aytadigan bo'lmasa, tarkibi bir bo'lgan, cho'ntakka mos bo'lgan dorini tanlab olib iste'mol qilsangiz ham bo'ladi. Nomi Blimarin. Blimarin deb yoziladi. Blimarin tabletkasini, mana instruksiyasini o'qib ko'rasiz. Nima qiladi bu? Preparat применяемый при мочекаменной болезни. Siydik yo'llarida tosh, kristallar, tuzlar, qumlar hosil bo'lganida qo'llash mana shu muammolardan forig' qilishda yordam beradigan dori hisoblanadi. Demak, показания ko'rsatmasini ruschasini o'qib tarjima qilib beraman, чтобы sizlarni o'zlaringiz ham mana shu dorilarni men aytganda qo'llanmasi bilan solishtirib ko'rishingiz uchun. Instruksiya: Vidal, spravishnik va RLS butun Yevroosiyo bo'yicha tibbiyotdan isbotdan o'tib kitobga kiritilgan dori hisoblanadi. Предупреждение мочекистых и кальций-оксалатных камней. Ya'ni siydikdagi cho'kmalardan
tosh hosil bo'lishini oldini oladi. И растворение bu degani mana shu cho'kmalarni ham eritib yuborishda yordam beradigan dori hisoblanadi. Demak, mana shu so'zni o'zi bizga deyarli yetarli hisoblanadi. Profilaktika usulida yoki buyrak tosh kasalliklariga qo'shimcha ravishda qabul qilsak bo'ladi. Albatta bunday dorilarni men sizlarga taklif qilib aytaman, ya'ni kasalligingizga yechim topishingiz uchun. Menga gap kelib qolmasligi uchun albatta dozalarini oilaviy vrachingiz bilan suhbatlashga o'rganingiz, undan keyin qabul qilganingiz ma'qul hisoblanadi. Chunki baribir guruch ko'rmaksiz bo'lmaydi degan kabi xato qilishimizni kutib turgan qora qarg'alar juda ham ko'payib qolgan. Demak, 12 yoshgacha bo'lgan bolalarga qo'llash mumkin emas. Bu dorini instruksiyasini o'zingiz o'zbekchasini yaxshilab o'qib ko'rib, bemalol qabul qilsangiz bo'ladi. Bilimarin tabletkasi tibbiyotdan isbotdan o'tib kitobga kiritilganini bilish uchun yaqinda sizlarga umuman barcha dorilarni tibbiyot tan olganini bilish uchun maxsus saytlar borligini va u saytlarga dorining nomini yozib qidirib berasiz. Saytdan dorini instruksiyasi va nomi chiqadigan bo'lsa, demak, ishonavering, Rossiya va Yevroasiya buni tasdiqdan o'tkazib kitobga kiritib tibbiyotda qo'llab kelgan. U yerda agar Vidal saytida va Erles saytida dori nomi chiqmaydigan bo'lsa, uni qo'llash biznesmenlarning cho'ntagini pul bilan to'ldirish bilan barobar. Keyingi hozir ko'pchilikni omma orasida e'tiborini tortgan dori kanifron dorisi. Albatta kanifron yonida mana shu qadoqda H harfi ham yozilgan bo'lsa, enga o'xshash. Bu dori ham Vidal hamda Erles Rossiyani tibbiyotda isbotdan o'tgan dorilar guruhiga kiritilgan kanifron hisoblanadi. Negaki uni tarkibida har bir tabletkasida 18 mg dan 3 ta dorivor o'simlik tarkibiga kiradi. Bu o'simliklarni alohida hammasini nomlarini bilib olsangiz, mana shu o'simliklarni o'zini olib ham damlamalar qilib ichsangiz kanifrondan ham yaxshi ta'sir qiladi. Yuqorida aytib o'tgan Ibn Sino bobomizning o'simliklari ham kanifrondan qolishmaydi. Lekin baribir tibbiyotda ham isbotdan o'tgan bitta tabletkasi bo'lgani uchun buni ham aytib o'tishim o'rinli deb o'ylayman. Lespefril o'zini o'simlikning nomiga o'xshab ketadi. Lespefril tomchili shaklda yoki sirup shaklda chiqadigan, tibbiyotdan isbotdan o'tib mana shu Rossiya hududida почечный недостаточность buyrak yetishmovchiligi bor bo'lgan bemorlarga davolashga qo'shimcha dori sifatida buyrakni yaxshilash uchun, buyrakni yallig'lanishiga qarshi dori qilib tavsiya qilinadi. Azot moddasi almashuv jarayonida mana shu muallaqlik buzilgan bo'lsa, mana shu dorini qo'llash maqsadga muvofiq hisoblanadi. Surunkali buyrak yetishmovchiligi va surunkali buyrak og'riqli kasalliklarida va siydikning tarkibi buzilgan taqdirlarda xohlagan mana shu 3 tasidan bittasida qo'llansa samaraga erishsa bo'ladi. Simptomatik terapiya o'rnida. Buyrak kasalliklarini yaxshilash maqsadida toz a'zolarning qon aylanishini yaxshilash kerak. Buning uchun yuqorida aytib o'tgan skakalka mashqi juda ham yaxshi. Ayollar uchun ham, erkaklar uchun ham. Bularga qo'shimcha ayollar ham, erkaklar ham kegel mashqlarini bajarsa bo'ladi. Agar kegel mashqlarini biladigan bo'lsangiz, bajaring. Bajarishni bilmaydigan bo'lsangiz, kommentariyaga yozib qoldiring, ovozga qo'yiladi. Kegel mashqini ko'rsatib bergan video lavhani, qoidasini kanalimizda chiqishini xohlaysizmi yoki yo'qmi? Keyin yana mashqlardan bittasi orqa teshikni hamda qinni erkaklar siydik yo'llarini toraytirib bo'shatib kuniga 10 daqiqa mana shu mashqni bajarishingiz kerak. Orqa teshikni qisib o'tirasiz, bo'shatasiz. Qisasiz, bo'shatasiz. Ayollar ham, erkaklar ham mana shu mashqni bajaradigan bo'lsa, toz a'zolarini qon aylanishi yaxshilanadi. Sinab ko'ring. Toz a'zolarida qon aylanish qanchalik yaxshi bo'lsa, mana shu yerda buyraklaringiz yaqin joylashgan. Buyrakni
ishi yengillashadi. Bu esa buyrak o'zini o'nglab olishiga yordam beruvchi mashq hisoblanadi. Yuqorida aytib o'tgan malhamlarni ichib yurgan paytingizda tabletkalardan kuniga bir mahal, bir oy ichida o'sha 7 kun malhamni ichadigan bo'lsangiz, kuniga bir mahaldan Dratavirin tabletkasini to'q qoringa yoki och qoringa, yazvangiz oshqozon muammo bo'lmasa och qoringa, muammo bo'lsa to'q qoringa Dratavirin tabletkasidan iste'mol qilib yuring. Bu siydik yo'llaringizni kengaytirib turishiga yordam beradi. O'sha damlamalar tuzlarni ajratdi, ularni eritdi. Bu dori siydik yo'llarini kengroq qildi, yuvib haydab chiqardi. Shuning uchun ichib yurilishi kerak. Shuning bilan bugungi sizlarga yetkazib beradigan ma'lumotlar shulardan iborat edi. Eslatib o'taman azizlar, bugungi aytilgan damlama dorivor mahsulotlari kistalarga ta'sir qilmasligi mumkin, buyrak kistalariga. Bundan tashqari 1 santimetrdan katta bo'lgan hajmga ega toshlardan sizni xalos qilmasligi mumkin. Chunki u toshlarni hajmi qanchalik katta bo'ladigan bo'lsa, ular shunchalik mustahkam bo'ladi. Deyarli ko'pgina firmalar sizlarning cho'ntagingizdagi pulni olish maqsadida yeritib yuboradi, unaqa qiladi, tushiradi, mushuradi. Bu xuddi lotereya kabi. Lotereyada yutuq qanchalik sizga kelishi imkoni qanaqa bo'lsa, bu ham shunaqa. Tibbiyotdan isbotdan o'tgan dalillarga asoslanib aytmoqdaman. 0,5 mm gacha bo'lgan toshlarni yuqorida aytib o'tgan damlamalar tushirishga, kuchga, qudratga ega, tuzlarni haydab chiqarishga, qumni haydab chiqarishga, yallig'lanishlarni joylashga, buyrakni o'zini tozalashda ancha qo'l keladi. Maqsad bugungi lavhadan shu edi-ku, to'g'rimi? Alohida buyrak kistalariga, buyrak tosh kasalliklariga ma'lumotlar hali chiqadi. Sizlar bilan doktor Isham shu o'rinda kanalimizda birovni mehnatini qadrlab, qo'llab-quvvatlash maqsadida kommentariyaga shirin so'zlarni yozadigan chiroyli insonlar bor. Mana shu insonlarga o'zimni alohida minnatdorchiligimni bildiraman. Sizlarga katta rahmat. Sizlarni qo'llab-quvvatlab turgan so'zlaringiz uchun ham mana shu kanal yurib turmoqda. Qora qarg'alarga aytadigan bo'lsak, ular ham qachondir yaxshi insonlar safiga qo'shilib, keyin ular ham dislike ni bosmaydigan bo'lishiga ishonamiz. Xayr, omon bo'ling. Tarmoqlar orqali sizlarga juda yaxshi tanish bo'lgan doktor Ischanov bilan Ischanov degan doktor ijtimoiy tarmoqlarda doktor Ischanov nomi bilan mashhur o'zbek shifokori. Azizlar, 2 daqiqa vaqtingizni olaman. Mana masalan doktor Ischanovni, ya'ni meni kanalimda siz ko'pchilik aytib so'rab yurishadi. Keyingi efirlaringizni, yangi videolaringizni bilolmay qolib turibmiz. O'shaning uchun xabardor bo'lishimiz uchun nima qilaylik deb so'rashadi. Mana aytaylik, xohlagan bir videomizni ko'rib o'tiribsiz. Ukrokni ko'katini tanasini bankaga. Agar mabodo kanalimga podpisatsiya, ya'ni obuna bo'lmagan bo'lsangiz, sizga yangiliklar, yangi qo'yilgan videolar bormaydi. Shu sababdan ham mana bu tugmachasini bosib, "Voy podpisani" deb chiqsa, demak siz har doim meni kanalimda chiqadigan video lavhalardan bahramand bo'lib turasiz. Endi sizga har doim mana shu chiqqan videolar vaqtida yetib borishini bilishingiz uchun mana bu qo'ng'iroqcha tugmachasini ko'rib turibsiz-ku. Qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib, "Все" degan joyini qo'yib qo'yasiz-da mana. "Все" degan joyi hamma chiqib turgan yangi video lavhalar birinchilardan bo'lib sizga ogohlantirib telefoningizga boradi internetga kirishingiz bilan. Ana shu bilan siz kanalimda chiqib turgan yangi ma'lumotlarni ko'rib olishingiz mumkin. Albatta buni ko'pchiligingiz bilishingiz mumkin, lekin yosh kattalar ko'pchiligi so'radi, qanday qilib obuna bo'lish, qanday qilib vaqtida videolar chiqishini ko'rib olishni so'rab iltimos qilganda, shu sababdan men ularga ko'rsatib berdim. Bo'lmasam videoni ko'rishda davom qilavering. Salomatlik tilayman.